The Silk Road. Buyuk İpek Yo'li. Marco Polo'dan 700 yıl ötüp, Markaziy Osiyo sahrosi orasidan Xitoyga katta yo'l o'tgan. Qozog'iston dunyoning eng tez rivojlanayotgan mamlakati bilan hamkorlik qilmoqda. Xitoy eksporti Xorgos portiga keltiriladi. Qozoq relslarga o'tkaziladi. So'ng Yevropaga dengiz yo'lidan 2 barobar qisqa vaqtda yetkaziladi. Agar xaritaga qarasangiz, bu yer yetib borish eng uzoq bo'lgan joy. Ammo bugun bu yer strategik darvoza. Agar xitoychada bir belbog', bir yo'l nimani anglatishini bilmoqchi bo'lsangiz, uning ma'nosi mana shu. Qozog'iston-Xitoy chegarasida g'ayri-odatiy yangi shahar barpo etilmoqda. Bu kazinoyu ko'ngilochar parklari, savdo markazlariga ega erkin iqtisodiy hududdir. Sahra o'rtasidagi Las-Vegas. Nursulton Nazarboyev 27 yildan buyon Qozog'istonning prezidenti. U yakka hukmdor. Saylovlarni 97% ovoz bilan yutib chiqqan. U o'zining yaltiragan yangi poytaxti Ostonada xalqaro moliya markazini barpo etdi. Bu yerda Britaniya qonunlarini joriy qilish uchun Britan sudyalari jalb etilgan. Bu bilan xorijiy sarmoyadorlarni bu yer pul qo'yish uchun xavfsiz joy ekaniga ishontirishmoqchi. Men aytishim mumkinki, bu sudyalarimizning kuchli ishtirokidir. Agar qonunlarga bo'ysunishga haqiqiy majburiyat bo'lmaganida, ular bu yerda bo'lmagan bo'lardilar. Lekin ayrim sovet odatlaridan voz kechish qiyin. O'tgan oy politsiya siyosiy tutqunlar ozodligini talab qilgan protestchilarni hibs qildi. Norozilik izhor qilish Qozog'istonda xavfli narsa. Biz muxolif siyosatchilardan biri bilan uchrashmoqchi bo'ldik. U 4 yil qamoqda o'tirib chiqqan. U shahar tashqarisida gapirishni ma'qul ko'rdi. Prezident uchun har qanday norozilik davlatga qarshi jinoyat. Shuning uchun u o'zining fikri bilan kelishmagan har qanday odamni siyosiy sahnadan siqib chiqargan. Nazarboyevning o'zi sovet davridan buyon o'zgargani yo'q. Bir odam boshqaruvidagi mamlakat uchun asosiy muammo bu uning siyosiy vorisidir. Prezident Nazarboyev vazirlari uchun bu o'ta nozik mavzu. Men umid qilamanki, u boshqarishda davom etadi va shubhasiz oldin aytilganidek aksar ovozlarni olishda davom etadi. We will make sure that all these your message to me is don't think about what happens. Shu tariqa siz aytmoqchisizki, keyin nima bo'lishi haqida siz o'ylashni xohlamaysiz. Bu uning ixtiyori va xalqimiz irodasi. Xalqimiz prezident bilan faxrlanadi. 27 yil davomida qozoqlar uchun erkinlikdan ko'ra barqarorlik afzal qo'yib kelindi. Lekin hozirga kelib vaqt faxriy prezident bilan shoshiltiryapti. Iqtisodiy o'zgarishlar surati juda yaxshi. Siyosiy islohotlar esa zo'rg'a boshlanyapti. Steven Sacker, BBC News, Almaty.